Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda ishlab chiqaruvchi akalarimizdan kachelilar. Mana bunday temirdan rashotkalar, buni ham bir 10 xil, 20 xil, 30 xil turi bor ekan. Bundan tashqari mana bu romlar uchun rashotkalar. Shular narxlarini yoritib beramiz. Manzillari Namangan viloyati 3 tumandan bo'lyapti. Qani biz bo'lmasa boshladik. Hozir ustakamiz chiroyli qilib narxlarini yoritib berishadi. Sizlarga bir boshdan boshlayveramiz, bo'lmasa. Mayli. Sizlarda mana Kaçelilar deyip geliyor, dostavka hizmetleri var mı? Dostavka hizmeti var. Hayır geçen? Andijon, Namangan, Farg'ona. Ha, vodiy bo'yicha dostavka hizmeti var. Bu ha, Toshkent tomonlarga kelishlar, ha, kelishilgan holda. Ha, ha, bu nimamiz nima deyiladi bu kaçelilar? Buni listli variant deydi, aka. Listli variant, ha, listli variant. Pokupka qilish qo'yib to'g'risi. Mana ko'rib tursak, kelangasi bilan birga. Materiali qanaqa aka? Materiali aka 1.5 stenkada bo'lgan. 1.5 stenka. Qalin profil hamma yo'q. 12lik kvadrati bo'lgan gullari. Aha. Gullari, baglari ham qalin-qalin baglardan qo'yilgan. Unaqa parash. Bo'ladi, 1 yilda quyib, to'kilib ketmaydi. Aha. Strekda bo'lsa, dostavkamiz bo'lsa chiqarib yuboramiz buni. Tushunarli. Uzunligi qancha bo'lgan? Skamekan. Uzunligi 2 metr aka. Skamekan uzunligi 2 metr. 1.80. 1.80. Aha, yotadimi orqaga? Yotadi, zanjirli. Bemalol kechqurun ishga yotib. Aha. Narxi. Narxi 5.600.000 so'm beraman. 5.600.000 so'm xudo xolasa kelishtirib beriladi, yana 5.600.000 so'm narxi, yana kami bor ekan. Xudo xolasa vodiy bo'lib dostavkasi bor. Xo'sh, mana bu rishotkalarga keladigan bo'lsak, bu perillarimizni metri 650.000 so'm narxi beramiz. Hamma yo'q qalinda bo'lgan gladkilar 12likda. Aha. Ya'ni gladki mana bular 12lik ekan. Ha, prob deydi. Ha, furtlar 12lik ekan. 650.000 so'm. 650.000. Kraskasi oborib ustunukasi ichida. Ichida. 1 metr, ha? Ha, metr. 1 metr 650.000 so'm ekan, tushunarli. Xo'sh, mana bularning ustiga? Buniki 600.000 so'm narxi beramiz. 600.000 so'm. Gullari 10likda bo'ladi. Profillarni qalinligi 1.5 stenka. 1.5 stenka. Hamma yo'q, qalinda bo'lgan. Hamma yo'q, qalin. Kraska, lak, demo bo'ladi, ikkitasi ham. Ha, ha, ha. Umuman kraskasida muammosi yo'q. Ha, ha. Ustiga mana bu balandligi pasiyisi ko'tarilsa narx o'zgaradimi? Yo'q. O'zgaradi. Narxlar o'zi zinaning asosan hammaniki 90 bo'ladi. Ha, standart bo'ladi. Standart bo'ladi. Uyga qarab pasaytirish mumkin, ko'tarib bo'lmaydi. Ko'tarib bo'lmaydi, tushunarli. Xo'sh, bu qaysi bilan buzilib ketadi? Ha, ha, buni emas-chi ustiga. Bu perillarimiz 100 dollardan qilyapmiz metrni, 5 stoyka. Stoykasini o'zi 3 million, 300 1.300.000 so'm. Ya'ni mana bu yerda stoyka qo'yiladigan bo'lsa, ha? 1.300.000 so'mdan. Nechta stoyka? Ha, ha, darish qanchadan dedingiz metrni? 1.200.000 so'mdan. 1.200.000 so'mdan olib borib o'rnatib berish. Oven ne deydi buni? Nima deydi? Kofka deydi, kofka. Kofka? Ha. Shularni o'rab mana mandoq qilib chatib chiqilgan hamma yo'qlarda mana tappalab. Sizlarni so'rab mana baglar, mana urib chiqilgan chiziqlar so'rab. Bu profil parushnikiga e'tibor bering mana. Ko'p joyda qilishmaydi bunaqa. Mana biz gulli qilib, 4 qavat qilib tashlaganmiz buni, bagat etib. Ha, ha. Baglari ham hammasi qalinda bo'lgan. Tushunarli. Garantiyalar bormi kraskasiga? Garantiyasi 5 yil, 6 yil, 10 yilgacha beramiz. Endi ishtab o'zlari aqabaqa yuritsa, unga garantiyasi yo'q. Ha, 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 ha. Tushunarli. Xo'sh, mana bularimiz ustiga? Buniki 700.000 so'mdan qilyapmiz kvadrat metrini. Bular 1 metri 700.000 so'm, mana? 700.000 so'm. Ha, ha, mana bularchi. Evo kraska, ha, ha. Buniki 650.000 so'm. 650.000 so'm. Barakasiga o'tmaymiz, hammasidan qattiqlik qilish yo'q. Ha, ha. Rangi o'zgarsa? Rangi o'zgarsa nima, mutlaqo qizig'i yo'q. Mutlaqo qizig'i yo'q. Masalan, o'zlarga ma'qul kelib qolgan bir joyda rasmga olib bergan bo'lsa, olgan bo'lsa, uni ham tashlasa, tayyorlab beraveradi. Tayyorlab beramiz, kelishilgan holda. Kelishilgan holda. Xo'sh, mana bu kachelarimiz, uchalasi ham bir xil ekan. Uchtasi ham bir xil. Hozir buni dostavka qilib, buni ham chiqarib yuboramiz. Orqadagi ikkitasi ham уже egasini kutib turibdi. Aha. Voha jo'natib yuboraman. Ha, ha. Nechchi buni razmeri ustaga? Endi skamekasi 1.70. 1.70 orqaga yotadi. Bu 2 metr, bu ham orqaga yotadi. Ha, ha. Dexalli bo'lgan ham yo'q. Dexalli. Bular bundan garantiya bor. Garantiyasi bor. 15 yil garantiya berishadi bizga. Ha, ha. Sotishda. Narxi qancha? Narxi bloki 5.5 million. 5.5 million so'mda. Hurmatli obunachi, buni sotilgan ekan, bular esa egasini kutib turib, shunga aloqaga chiqsa, jo'natib yuboraveradi, xudo xolasa. Yo'q, bu egasi telefon qilgan. O'sha gap tashlayapti. Ha, bular ham ketgan bo'lsa. Ha, ketgan o'zi. Ha, zinasi esa berishadi. Ha. Bor, ichkarida tayyorlayapti. Ha, ichkarida uni ham ko'rsatamiz, tayyorlanyapti. Bular uchun ustaga bu agrejinimiz 700.000 so'mdan qilib beryapmiz. 1 metri 700.000 so'm, ha? 1 metri mana 700.000 so'mdan ekan. 12lik kvadratda bo'lgan, stoykalar 6 ga 6 da bo'ladi, 8 8 da bo'ladi. 1.5 stenka profil bo'ladi. 1.5 stenka profil. Ha. 4 ga 2 lik profil aylanadi chekkasiga, pon. Mana bu, ha? Ha, 4 ga 2 bo'ladi, hammasi. Bunda lekin 2.5 ga 2.5 turibdi. Ha, bu biz obrazizga qo'yamizmi? Ha, obraziz uchun ekan bunisi.
Şunlar bunu çözdük. Uzun hem etir gülleri idi. Etir gülle, ha ha. 700 milyon nakı veriyoruz metrini. Bir metre 700 milyon. Hem de şimdi profiller bir yerim stenge de buluyordu. Şunlarda. Hürmetli olmaçlarız gitti. Tunus Hrara Konya'da yolda boyu doğru düşünürsünler. Bu abrezes gibi. 3-4 yıldan beri ha şunlar. Ha, 5-4 yıldan olmuyor bunlar zaten. Aha, şunlarda. Dağlasa, kötkiyle teyirleşme bir şeyler. Bana bunlar mı sustak? Bu kayıt ezinemiz. Aha. 600 milyon nakı veriyoruz metrenin. 1 metre 600 milyon nakı. Stoykaları 8-8 de buluyoruz bunu ya. 8'e 8, aha. Şimdi bu küçüğüne koyup koyuyoruz gammı. Ha, 6'ya 6'ya. 5 yıl 6 yıl şunun göz zekası olunur. Şunlarla stoykaları bagatı yani. Bana bu stoykadan koyu verişerken. Bu 2 kıl var ya teki. Aha. Onun bir yerim gibi bir yerim profilde bugün. Onun 12'li kvadratta bugün. Bana bunu eti yapsın mı? Ha. Ha ha, o dega vot 12'liydi bu gal. Dega vot 12'liydi. Ha, da shuni suga metib olish kerak. Ular ham zakasni o'qilib boshqacha qilib chizdirganmiz. Ha ha, tushunarli. Значит, bu ustidagi 6 ga 6 profil bo'ladi. Ha, bundan chiqmayotgan hozir. Ha, bu bundan chiqmayapti. Ha, yo'q. 6 ga 6 chiroyli bundan. Tushunarli. Xo'sh, bularimiz ustaga, mana bularimiz. Bu 700 ming so'mdan qilyapti. Nima, donasi? Ha, 1 kvadrat 700 ming so'm. Aytilgan ranglar sep beriladi. Ha ha, bu ko'proq derazalarga qo'yiladi. Deraza, reshotka. Balkonga, derazaga. O'rtasidagi 1 million 200 mingdan. 1 million 200 ming so'mdan chanchiqroq ekan. Ha, bu kofka deydi. Kofka? Rasman tashlab beramiz, hozir qara ko'rinayotgan bo'lsa. Ha ha ha, bularimizchi. Buniki 560 mingdi. 560 ming. Oxirdagisi? Orqadagi 450 ming. 450 ming so'mdan. Shular ishjaroyini ham ko'rsatib qo'yaylik, ustaga. Ha, ishjaroyini ham xudo xolisa yaxshi ketyapti. Mana qo'ldan kelgancha yoritib berdik, endi albatta bozor va biznes kanaldan chiqsa, xudo xolisa chepcha yo'lidagi bilan. Ha, ya. Tayyorlashib berishar ekan. Xo'sh, mana bu yerga keladigan bo'lsak, bundan biz tayyor bo'lyapmiz. Skameyka ham sotuvdami aka? Skameyka ham sotuvda. 1200 ming so'mdan. 170 endi. 170 uzunligi. Bu ham qovunli bo'lgan. Aha, 1 million 7 qancha dedingiz? 1 million 200 ming. 1 million 200 ming so'm. Dastavkasi bor buni. Dastavkasi bor ekan. Xo'sh, mana bu yerda boshqacharoq tayyorlanyapti. Bu shipollik deyishadi. Ha, tevasi buni ham tayyor qilib beraveramiz egalariga. Zakaza buyoma? Bu ham zakaz. Qanchaga bitayapti? Bu 6 million 700 ming so'mga beraverdi. 6 million 700 ming so'mga tushunar mana. Qalin profilda bo'lgan hamma. Aha, kravat bo'ladi ekan. Profilda umuman muammo yo'q, muammo qilib kelishmaydi bizga. Demakki, biz faqat klientga ishlaymiz. Faqat klient. Aha, tushunar. Yo'lni bo'yi faqat klientga ishlaymiz. Ertaga va o'tayotganda so'kib o'tishini xohlamaymiz. Aha, duo qilishini. Aha. Tushunarlar. Bu ham tayyor bo'lyapti. Tayyor bo'lyapti. Ha ha. Hurmatli o'g'lonchilar, mana qo'ldan kelgancha yoritib berdik. Xato va kamchiliklar bo'lsa albatta uzr so'raymiz. Mana shu yerda tayyor bo'ladi. E'tiborlar uchun kattakon rahmat. Videomizning oxirida endi manzilga yana bir marta yetib ketamiz. Namangan viloyati 3 tumandan. 3 tumandan bo'lyapti. Doras lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Kelib ko'rib, ustakalarimiz ishiga baho berib, albatta zakaz berishlari mumkin. E'tiborlar uchun kattakon rahmat. Like bosib qo'yasizlar.